Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Navoiylik biznesmen boy akalarim Jaki 800 modellarini oldingi videoda ko'rsatib, batafsil ma'lumotlarni berib o'tgandim. Endi bunga qaranglar, nima deyapti bu. Nomerlarga e'tibor beringlar. Akamiz yaqinda olib chiqdilar bu modelimizni. Jaki 800 modelimizni. Hali bir oy bo'lmay turib, akamiz mana mashinaga budga qo'ydiribdilar. Bu modelimiz mana ko'rib turibsiz, xolodilnik taxlatirganlar akamiz. Mana o'zi yaqinda olib chiqdi, hech qancha bo'lgani yo'q. Birdan ko'rsatib o'taman. Pradinglargacha mana. Ko'rsalaringiz bo'ladi mana. Mashina olib hech qancha bo'lgani yurganiga, monitorlargacha qo'ydirganlar mana. Bunisini qaranglar. Mashina tayyor holatda bo'lgan. Nima deyapti bu? Metal balonlargacha qo'ydiribdilar, kolbasa balon. Mashina o'zi tayyor bo'libdi-ku. Gap yo'q ekan akamizga borur. Mana birdan ishlarini ko'rsataman xolodilligimizni. Ochaman akajon? Ochaman. Mana akamiz o'zlari mana shu yaqinda olib chiqqanda mana o'sha akamiz yukni bosibdilar. Mashinaga xolodilnikli bo'ladi. Xo'p aka, buni qayerdan qo'ydirdingiz? Mana Namangandan qo'ydirdim. Namangandan qo'ydirdingiz? Ha, Namangandan qo'ydirib keldim. Qanchaga qo'yildi aka bu? Ana summasi esimda yo'q, to'g'risi. Ha, tushunarli. Bu modelimiz o'zi mana ko'rib turibsiz bo'lsa, mashinamiz tayyor. Shuna kelgan. Nalish akamiz olib ketgandilar. Yarim soatcha chiqarib berganmiz akamizga. Mana ikki tomonda ham gaz balon qo'ydirganlar. Nechtalik turibdi aka? 15 talikdan ikkita. 15 talikdan ikkita turibdi mana, ko'rishingiz mumkin. U tomonda ham, bu tomonda ham. Monitorlargacha qo'yilgan o'zi. Lekin gap yo'q akamizga. Bu modelda mana Jaki 800 imiz, yana batafsil ma'lumotni yana bir marta berib o'taman. Xo'p. Motor 2 lik atmosferli bo'ladi. Bu modelimiz orqasida qo'sh balon bo'ladi. Undan tashqari mana resorli bo'ladi. Oldi esa amortizator bo'ladi. Mana ko'rsatib o'taman birdan. 6140 dan tashkil etadi. Zavodskiy tumankalari jihozlangan. Mana akamiz esa monitorlargacha qo'ydiribdilar. Gap yo'q ekan akamizga. Mashina olib hech qancha bo'lgani yurganiga pachga turibdi bu model ham olib. Ko'ryapsizlar, orqalaridan xuddi promtovarimizda chiqqan, faqat xolodilnik varianti bo'lgan. Yonbosh eshiklari, orqasida eshiklari turibdi mana. Minus 25 gradusgacha yaxlatganimni ko'rdim, o'zim ishlatdim. Ha, tushunarli. Minus 25 gradusga tushirib berdi. Demak, minus 25 gacha ishlayapti. Ishlayapti. Bemalol akalarim misolchi mana o'zi yoz payti rahoni issiqlarida, mana bemalol qanaqa yuk bo'lsa ham olib ketaversa bo'ladi. Oz ovqatni nima bo'lsa ketaveradi. Ha, mana ko'rib turganingizdek, hurmatli obunachilar, mashina tayyor holda, ideal sostoyaniyada mana shuni o'zi turibdi-ku. Akamiz yaqinda olib chiqdilar, o'sha obzorni ham mana bir boshdan qilib o'tgandim. Agarda bizning Instagram profilimizni kommentariyada belgilab ketaman. Ana shunda ko'radigan bo'lsangiz, akamizga topshirgan jarayonimiz ham bor. Lekin gap yo'q bu-ku. Kiyanikidan qo'ygan bo'lsa ham mashina xuddi prontovar Jaki 800 radnoyda turibdi bor-ku. Lekin gap yo'q. Kommentariyaga fikringizni yozib qoldiring. Kim qanday qiziqish bildiradigan bo'lsa, agarda telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotlarni ham olishingiz mumkin. Ekranga raqamlarni qoldiraman. Kommentariyaga fikringizni yozib qoldiring. Yanada bunday qiziqroq ma'lumotlar, videolar kerak bo'ladigan bo'lsa, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va bitta qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangilangan videolar har kunlik joylanib boriladi. Bizlarni kuzatishda davom eting. Tashkil Motor sifat qiymatdan ustun like, kommentariy, obunani kutib qolaman.